O'zi gipermetropiya nima? Ko'zi kichik odamlar. Ko'pincha gipermetropiya bo'lgan bemorlar ko'pincha uzoqni xira ko'radi hamda o'qishni ham xira ko'radi. Televizorda yonidan qaraydi, odamlarni yaxshi ko'ra olmaydi. Telefonlarga ham yaqin qaraydi, chunki normal masofada ko'ra olmaydi. Plus o'nlarga qarasangiz, mana shunaqangi ikki tomonlama o'rtasi qalin bo'lgan bo'ladi va bu og'ir bo'ladi. Bolani taqishi qiyin bo'ladi. Qalin o'ynasa plus 6, 7, 8 bo'lganlarda mana bu joylarni ezib tashlaydi. Haqiqatan. Agar uzoqqa ko'rishingizda plus paydo bo'layotgan bo'lsa, albatta bundan ehtiyot bo'lish kerak. Bu sekin-sekin sizda glaukoma kasallik boshlanmabdimi? Buni tekshirib ko'rish kerak. Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizga hozirgi paytda butun dunyoda ko'p uchraydigan ko'z kasalliklaridan biri bu gipermetropiya haqida siz bilan ozgina tushuncha topamiz. Bu sizga leksiya emas, bu o'sha bolangizda yoki tanishlaringizda plyusovoy ko'zoynaklar taqadigan odamlar haqida, ularni yechimi, ularni davolash usullari va ularni qanaqa ko'zoynaklar taqish kerak haqida qisqacha tushuncha berib ketamiz. O'zi gipermetropiya nima? Ko'zi kichik odamlar. Ya'ni ko'z olmasi faraz qilaylik 20 mm bo'lishi kerak, o'sa qaysidir возрастda deylik. Bolangizni ko'zi kichik, 15 mm ga yoki 14 mm, ya'ni 16 mm ga ega va ko'z olmasi rivojlanishdan orqada qolgan gipermetropiyalar ko'p uchraydi. Bular albatta ko'zda plus bo'ladi va sekin-sekinlik bilan ko'zni ichkariga qarab, bolani ko'zi g'ilaylashgan holatlar ham juda ham ko'p. Gipermetropiya bo'lib turib, ular ko'pincha gipermetropiya bo'lgan bemorlar ko'pincha uzoqni xira ko'radi hamda o'qishni ham xira ko'radi. Bunday odamlar juda ko'pchiligi ham uzoq ham yaqinda yaxshi ko'rmasligi hisobiga bilim olish darajasi ham bularda sekin-sekinlik bilan boshqalarga nisbatan orqaroqdaligini sezishimiz mumkin. O'zi gipermetropiya bo'lgan holatlarda yoshga qarab turib har xil taktika qilinadi. Birinchi buni bilish, bemorni o'sha televizorda yonidan qaraydi, odamlarni yaxshi ko'ra olmaydi. Telefonlarga ham yaqin qaraydi, chunki normal masofada ko'ra olmaydi. Ko'zini qisib qarash mumkin, yonbosh qilib qarash mumkin, mana bunday qarash mumkin. Bu o'sha gipermetropiyani asosiy odamlarni yaxshi ko'rmasligi, o'zlashtirishi pastligidan va bolalardan yon atrofidagi do'stlari, dugonalaridan ko'chirishidan bilish mumkin. Yoki ko'zi g'ilaylashib ichkariga qarab ketganda keyin tekshirganingizda ham bilib qolinadi. Bu hech qanaqa og'riq bermaydi, hech qanaqa bir yoshlanish bilan bermaydi, qanaqadir birorta bir qizarish bilan bermaydi bunaqa narsalar. Faqatgina o'sha xiralashish va ba'zida ko'zni ichkariga qarab g'ilaylashishi bo'ladi. Juda kamdan kam holatlarda ko'zda ham plus hamda ko'z tashqariga ketgan g'ilaylik ham ba'zida uchrab turadi praktikamizda. Endi bu bolada faraz qilaylik 1 yoshli bola. Ko'zida gipermetropiyasi bor, plusi bor. Masalan deylik, plus 1 bor, plus 2 bor, plus 10 bor. Ba'zida bola plus 10 keladi 1 yoshli bola. Bizda hozir maxsus apparat bor. Fotoapparat va fotoapparat bilan, chunki bola normalni avtorif apparatda o'tirmaydi, fotoapparatga o'xshash apparatda ko'zda plusni aniqlaymiz. Qaradikki, bolada plus 10 ni aniqlab oldik. Bolani 1 yoshidan boshlab ham ochga beramiz. Bilaman qiyin, onasiga taqdirish qiyin, otasiga ham qildirish qiyin, umuman olganda qiyin. Lekin bola shunday plus 10 da shunday taqandan kulib yoradi. Chunki ko'rishi ancha yaxshi bo'ladi-da. Plus 10 bilan siz tasavvur qilasizmi qanaqangi bolani xira ko'rishini? Agarki bolangizda demak 1, 2 plus 3 bo'lsa, bu demak bu norma. Sekin-sekinlik bilan bu ko'z kattalashadi, bu norma. Lekin 10, 15 plus bo'lishi bu norma emas. Bunga albatta ko'zoynak berish kerak. Endi bolangiz 3 yosh, 4 yosh, 5 yosh, ko'zda plus 1 bor. Hech qanaqa hech shart emas. Bunaqa holatda o'zi uzoqni ko'rishini tekshirsangiz 100% ko'radi yoki qanaqadir 80%, 90% ko'rishga ega bo'ladi, lekin bu bolalarga ko'zoynak taqilmaydi. Lekin agar 2-3 dan ziyod bo'ladigan bo'lsa, demak bunaqa bolalarga albatta ko'zoynak berish kerak. Ko'zoynakni biz agar plusiga qarab turib, agar to'rdan baland bo'ladigan bo'lsa, albatta yupqalashtirilgan oynalarni buyuramiz. Chunki plus oynalar xuddi tuxumga o'xshash qavariq bo'ladi-da. Minus oynalar o'rtasi ingichka bo'ladi, cheti qalin bo'ladi. Pluslar xuddi shunday, mana shunday bo'ladi oyna. Plus 10 larga qarasangiz, mana shunaqangi
ikki tomonlama o'rtasi qalin bo'lgan bo'ladi va bu og'ir bo'ladi. Bolani taqishi qiyin bo'ladi. Qalin o'ynaydi. Masalan, +6, 7, 8 bo'lganlarda mana bu joylarni ezib tashlaydi. Achki taqqanda. Agar +4 dan baland bo'lsa, biz hammaga ko'pincha buyuramiz yupqalashtirilgan asferik oynalarni buyuramiz. Bu oynalar albatta qimmatroq turadi, lekin bu bolaga komfort bo'ladi va bola yaxshi ko'radi unda, komfort ko'radi. O'zi aytadi, avval ko'zoynagimda bunday ko'rmasdim deb. Ikkalasini solishtirsangiz, bir osmon bilan yercha farq. Unda 100% ko'rsa, bunda 70%, 80% ko'rishga ega bo'ladi. Asferik oynalarda 100% roq ko'radi ko'pchilikda. Endi bu ko'pincha bitta ko'zda bo'lgan holatlar bor, ikkita ko'zda uchraydigan holatlar bor. Agar bola 5-6 yosh bo'lib turib, bir ko'zda plus yuqori, bir ko'zda plus kam bo'lsa, unaqa holat ham ko'p. Unda maxsus vision terapiya degan lecheniya bor. Buni hali biz yaqinda bu narsa bo'yicha albatta to'xtalamiz. O'zbekistonda bunaqa narsa yo'q hozircha. Biz buni Hindiston bilan dogovor qildik va kompyuterni programma lecheniyasi bor. Maxsus programma sizga kompyuteringizga o'rnatamiz va 1 yil davomida o'sha programmada har xil o'sha ko'zni mashqlarini bajarasiz va buni mashq ham deb bo'lmaydi. Bu xuddi ko'zoynak qizil va bir tomoni ko'k bo'lgan ko'zoynak taqasida kontrastni qaysi ko'z dangasa ko'zga qarab oshiradi. Shu maxsus programmaga qarab o'tirasiz. Har kuni yarim soat bu programmada qarab o'tirasiz uyingizda. Va buni yil davomida qilinadi. Ko'proq 17 yoshgacha bo'lgan bemorlarda yaxshi yordam beradi. 1 yil davomida qilsangiz yetarli. Shu programmani biz hozir yaqinda ochkilari keldi, endi xudo xolasa va programmasini ham olamiz va shu bilan ishla boshlaymiz va buning uchun alohida siz bilan bu ko'rsatmani aytamiz. Hozirgi paytda nima qilish mumkin? Ko'zoynak taqasiz, bir ko'zda yuqori bo'lgan, bir ko'zda past bo'lgan gipermetroplar ko'zoynak taqqandan keyin bir ko'zni yopib olib, o'sha xira ko'rgan ko'z bilan 1 soat davomida bir kunda PlayStation o'ynaymiz va kompyuter o'yinlar o'ynaymiz va ko'zni o'sha dangasa ko'zni ishlatamiz. Ya'ni bu sizga kuni bilan o'ynang deyotganimiz yo'q, bolangizga faqatgina o'sha yarim soat, 1 soat davomida o'sha ko'zini, xira ko'zini mashq qilib dangasalikdan olib chiqishimiz kerak. Chunki ertaga katta bo'lgandan keyin 18-19 yoshdan keyin biz buni gavhar qo'yishimiz mumkin, lazer qilishimiz mumkin, har xil muolaja qilib ko'zoynakdan xalos qilishimiz mumkin. Lekin ungacha bo'lgan muddatda ko'rishini o'sha 100% ga chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Agarki bolangiz katta, deylik 10 yosh, 9 yosh, 8 yosh, 7 yoshdan baland bo'lsa, to o'sha 17-18 yoshgacha gipermetropiya yengil bo'lganda ham, o'rta bo'lganda ham, yuqori bo'lganda ham agar ko'rishiga ta'sir qilayotgan bo'lsa, uni albatta ko'z doktori tekshiradi va sizga maxsus ko'zoynaklar va kontakt linzalar berishni biz tavsiya qilamiz. Chunki ba'zi yuqori darajali gipermetroplar ko'zoynak taqa olmaydi bir ko'zda bo'lsa. Ularga kontakt linza qo'yish qulay va bemorda buni dangasalikdan olib chiqarishimiz osonroq bo'ladi va skleral kontakt linzalar ham bular shu jumlasiga kiradi. Oddiy bifokal linzalar yoki monofokal kontakt linzalar va ko'p ishlatadiganimiz skleral linzalar, ular yuqori darajali gipermetroplarga ham 15-20 bo'lgan bemorlarga ham qo'yamiz. Agarki bolangiz yosh katta bo'lsa, 18 yoshdan keyingi sizni azizlarda agar ko'zingizda shunaqa gipermetropiya yuqori bo'lsa, ko'zni har xil gavhar olmasdan yoki gavharni almashtirib gavhar qo'yish muolajalari qilinadi. Ko'pincha unaqa bemorlarda sekin-sekinlik bilan glaukoma rivojlanadi. Gipermetropiya bo'lganlarda, ayniqsa yosh katta bo'lgan odamlarda 40 yoshdan 50 yoshdan oshgan gipermetrop plus bo'lgan odamlar, ular ham uzoqni ham yaqinni yaxshi ko'rmaydi va ularda ko'pincha sekin-sekinlik bilan glaukoma kasalligi rivojlanadi. Agar uzoqqa ko'rishingizda plus paydo bo'layotgan bo'lsa, albatta bundan ehtiyot bo'lish kerak. Bu sekin-sekin sizda glaukoma kasallik boshlanmabdimi, buni tekshirib ko'rish kerak. Agar bolangiz 18, 19, 20 yosh bo'lib turib, qalin ko'zoynak taqib yursa, sizga aytsa, yo'q, bu narsani operatsiya qilish mumkin emas deb aytsa, bunga ishonmang. Bunaqa holatlar bizda juda ko'p qilamiz. Bunga maxsus Amerikani va Hindistonni trifokal gavharlari bor. +30 dan ziyod bo'lgan. Va o'sha trifokal gavharlar bilan siz ham uzoqni, ham yaqinni ko'rishingizda o'sha ochkida ko'rish darajasigacha
ko'tarsangiz bo'ladi va yana masalan ochkada siz 30%, 40%, 50% ko'rsangiz, demak siz o'sha gavhar qo'yilgandan keyin 50% siz bemalol o'zingizda ko'zingizda ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. Qalin plus oyna bilan 5 qator ko'rdingiz-ku, ochki siz o'zingizni ko'zda 5 qator ko'rdingiz, buni taqqoslamang, juda katta farqi bor va bunaqa holatda bemorlar aksariyati bu juda ham ko'rishim tiniqlashdi deydi. Hattoki o'sha men aytayotgan 50% ko'rish ham bemor uchun juda katta yaxshi ko'rish hisoblanadi. Agarki ota-onangiz yoki qarindoshlaringizda gipermetrop plus bo'lsa, ya'ni uzoqni yaxshi ko'rmasa, plus bilan yaqinga ham plus ko'zoynak taqsa, bunaqa holatlarda biz ko'zni uzoqni lazer bilan to'g'rilaymiz ko'pincha. Yaqinga ko'zoynak beramiz. Ba'zi holatlarda uzoqqa, masalan, o'zi ko'ramiz, presbiyopiya boshlangan, uzoqqa ko'rish xiralashib boryapti. Bunday holatlarda eng yaxshi yo'li trifokal yoki bifokal gavharlar bilan korreksiya qilish. Ko'zga gavhar qo'yamiz, uzoqni va yaqinda ko'rishga hech qanaqangi ko'zoynak va linzalarga hojat bo'lmaydi. Bundan xavotir olmang, chunki bu juda tez bo'ladigan muolaja. Eng zo'r gavhar bu trifokal gavharlar hisoblanadi. Agarki ko'zda dangasalik bo'lmasa, agar dangasalik bo'ladigan bo'lsa, unda EDOF xrustaliklar bor, maxsus. Ular uzoq yaqinda ko'rsatadi va globokiy fokusi bor. Bu EDOF uzoq yaqinda ko'radigan gavharlar. Ba'zi holatlarda bo'ladi, gipermetropiya plus astigmatizm bilan birga uchraydi. Ya'ni ko'zda plus bor va astigmatizm minus bor yoki plus bor. Bunaqa holatda ham biz torik astigmatik ochkilar, linzalar va gavhar qo'yish amaliyotlarini bajaramiz. Ya'ni gipermetrop bo'lganlarda mana e'tibor bergansiz, birortasida men dori-darmon aytmam. Hech qanaqangi plus bo'lganlarga dori-darmon yordam bermaydi. Ya'ni qulog'ingiz kichkina, burningiz kichkina, birorta dori bilan ko'zingiz kichkina bo'lsa kattalashtira olmaysiz-ku. Xuddi shunaqa holatda agar boshqa kasalliklar qo'shilmagan bo'lsa, sizga dori-darmon shart emas, faqat to'g'ri ko'zoynaklar taqib, kontakt linzalar taqib, kerak bo'lgan paytda lazer amaliyotlari va gavhar qo'yish, gavhar ustidan gavhar qo'yish yoki gavharni almashtirish muolajalarini qilish mumkin. Agar sizda glaukoma plus qo'shilgan bo'lsa, unda glaukoma bilan qarshi kurashib, baribir gavharingizni almashtirib qo'yishga to'g'ri keladi. Ko'z nuri klinikasida doimo bu ishlanmoqda va bu bemorlarimiz juda ham ko'p bu bo'yicha. Agar sizni tanishlaringizda shunaqa muammolar bo'lsa, albatta buni videolarga jo'natib qo'ying va albatta kommentariyada yozib qoldiring. Ko'rishguncha azizlar.